Hozir qabriston bilan birga qabristonning oldiga gul bozori ham rivojlandi. Borgan odam albatta gul orib borishlik deyarli savob amallardan deb ba'zilar biladi. Mana shuning uchun bu narsalardan yiroq bo'lishligimiz, ko'r-ko'rona taqlid qilmasligimiz, gul qo'yish, qabrlarga gul olib borish bizni, millatimizni, dinimizni, bizlarni odatimizdan emas. Yaqin yillargacha bu narsa yo'q edi. O'tganlarning yo'llariga ergashishlik saodatmandlikning ayni o'zi. Ammo o'zligini unutsak, ko'r-ko'rona boshqalarga ergashsak, dunyomiz ham xarob bo'ladi, oxiratimiz ham xarob bo'ladi. Boshqalar oldiga masxara ishdan boshqa narsa bo'lmaymiz. Boshqalarning yo'llariga ergashsak, boshqalarning dinlarga, e'tiqodlarga ergashishlik bu mag'lubiyat bu. Ummat o'tgan ummatlarning yo'liga ergashsa, halokatga uchraydi. Demak, o'tgan ummatlar, yo'lni adashtirgan ummatlar, haq yo'lgan, toyilgan ummatlarga ergashgan odamlar yo'llarini yo'qotishadi. Xususan Alloh taoloning kalomini o'zgartirgan ummatlarning yo'liga. O'zlari yozib bu Alloh taoloning oyati deganlarning yo'llariga ergashsa, ibodatga, to'atga mana shu yo'lga ergashsa, halokat muqarrar bo'ladi.